Shu tomondan kirganda, mana пропускной dan kirganda bizni mashinalar mana грузовой mashina bor. U 1.5 motor, 116 ot kuchiga ega. 3 3 borti. Hop, S03 Hunterda mana shu rangi bor. Bu gibrid, 272 ta ot kuchiga ega Hunter. 4WD xullas. Juda zo'r mashina. Ikkita elektromotor, bitta gibrid. S03, S05 bor. Mana S05, yana S05. Bu Changanda Uni Z gibrid, bu ham Uni Z alohida. Uni K kelgan oldin. Hozir bu Uni Z. S07. Mana Avatar, bu 11 bo'lishi kerak adashmasam. Avatar 11 ham bor. 07 ekan bu. Mana бортовой imiz ham bor. Changanga nimaki tegishli bo'lsa, shu mashinalarimiz, Changan kompaniyasiga tegishli mashinalar hammasi bizda. Birinchi qo'l mana shu Changan avtosalon bo'ladi. Mana shu yerga kelaverasizlar.